Qachon? Nima bo'libdi? Ertalab bo'pti, mayli. Turish kerak. Tong sahar har doimgidek. Ishlar balobattar. Mayli, shaxtaga borib turishim kerak edi kecha. Ishim ko'payib ketgandi. Mayli. Ertalabdan ishim ko'payibdi, mayli. Temir kiritgan bilan польза da qani? Kecha bitta voqea eshitdim shekilli, Merduga borib kelishim kerak edi. Jamol qani? Jamol ishga ketadi, bilaman. Xotini yo'q. Ha, mayli. Men tinchgina Merduga borib kelsin. Jamol ikkinchi uchastkasiga. Jamol. Hech kim yo'q-ku. Do'kon. Do'sti сразу час bo'lyaptimi? Bo'lmay, mayli, vaqt chiqarmaylik. Jamol qani? Do'st, 3 soatdan beri Jamol qidiryapman. Qani Jamol? Jamol. Maylida, xotini qani хотя бы? Ketgandir chet elga, mayli bir. Merdi. Qarang. Ma. Mer Jamol xotinimi? Mer! Nima? What the fuck? Nima qilayotgan? What the fuck? Hoy sen. Nima gap? Merim bilan Merimni yoniga qo'ysan, ha? Ketma, ha? Chop, Jamol keladi ishdan. What the fuck, do'stlar? Mer bilan yuribdi Jamol xotini. Qanday yangilik? Запал. Jamolga aytib beraman ertalab, do'stlar. Aytmasak bo'lmaydi ekan buni, do'stlar. Mayli, kechqurun bo'ldi. Nima uxlab turaman, do'stlar. Ertalab hammasini Jamolga aytaman. Mayli. Do'st, turdi, mana nihoyat. Hozir man buni Jamolga резко aytib beraman. Ertalab soatga qaramayman, Jamol ketmagan bo'lsa. Jamolni topadi. Jamol qani? Jamol! Jamol. Jamol topadaman. Jamol topi. Jamol. Jamol ishxonasiga Jamol aytish kerak. Jamol, Jamol, Jamol. Senga bitta yangilikni aytaymi? Xotining mer bilan yuribdi ekan deb eshitib qoldim. Nima? Jin ursin, yo'q. Nima voqea? Aldamasin qiz. Men nega aldayman? Iflos. Xotining mer bilan yuribdi. Yo'q. Как bugun merdan oilaga borishim kerak. Shunday gapirib tashlayman. Oy, ahmoq san. Basharingni qo'yasan, gap qilmaydi-da. Undan ko'rasan, chop ishlaringni qilganing yaxshi. Chop, men o'zim mer bilan gaplashaman. Mayli, o'zing bilasan. Do'stlar, ahmoq miya xotini o'ylamay ekan o'zi. Mayli, men maberlarni labatga olib keladi. Mana shu tozalab oling kerak. Kimdir bu? Hatta Hasan nima? Endi bo'ldi, ketdik do'stlar. Endi ertalabdan Jamol xotin qayerga sho'qqa aylanib yuribdi. Mayli. Mayli. Do'stlar, nima ishni? Ha, bo'ldi. Tovarimni olaman, labatga Man qiziqtirmaydi, do'stlar. Jamol o'zi mer bilan shu do'stlar bir kuzataydi. Что-то не то bo'lyapti. Mayli. Xo'p, o'laman. Man bilan menga santla kerak. Mana. Tekis qilib. Mana meniki, do'stlar. Biron nima quraman? Mana do'stlar, bo'ldi. Jamolga aytib keladi. Jamol buni 24/7 ishlar ekan. U har kuni har xil yangi ishlaydi. Tez yugurib borib Jamolga aytadi. Jamol menga yordam bo'lgan подписчик lar ko'p qilgan. Kibrlanib ketgan Jamol do'stlar. Jamol, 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 Ho, nima deysan? Jamol menga anavi bossayinam be. A, ol sanga. Tekinga. Marhamat. Men qarzga olmoqchi edim. Mayli, 300 rubl bittasi. Bizga pul ko'p do'stlar. Darajam 36 chiqmadi. Yo'q, 36 ichida 35 daraja olsa. Topding ma villaga tuxumingni nima? Spawn villaga mayli. Ko'cha qilib qo'yaylik. San salom. Voy, siz meni yaratdingiz. Yuring, sizga 600 rubl beraman. Yo'q, просто tekinga bitta turib ketaver. Ayyorini mayli, yo'q, to'g'ri ekansiz. Men qishloqni qo'riqlayman do'stlar. Admin emasman, lekin qo'riqlash mening vazifam. Sassiq Nasmer meni qo'riqlashga bergan. Shunga hech kimga yoqmaydi do'stlar. O'pishayotgan jamoam his qilmaydida mayli. Kompyuterimdan foydalanib chichib qo'yadi. Chichib deydiki do'stlar. What the fuck do'stlar, man kompyuter nima qilay do'stlar? Kommentga yozib ketinglar iltimos. Vay. Qiyshig'mi bu? Mayli, mana. Mana shunday turishi kerak. Men 35-darajaga chiqdim do'stlar. O'shaning uchun men qarzim to'lab kelay. Ol tanidi, yo'q dedi. Jamol pulni berib kelmasam bo'lmaydi. Cho'ti Jamol kibrlanib ketgan bola bo'layotibdi. Mayli, e'tibor bermayman men. Do'st, kommentga yozinglar shu Jamolni xotini o'zi bilan yurmaykan. Hoy Jamol, iltimos menga mana bu branyani yo'q, diamond qilich olsammi? Do'koningdan ha, tuxum. Tuxum kerak uyga. Mayli, 3 ta tuxum olib olay. Necha bo'ldi? 1,5 pikdan. Mayli. Ma jam ol. Hoy, aytgancha, meni ismim Jammas, Jamol. Ha, uzr adashib keldim. Mayli, bitta tuxum qo'yib qo'yaylik. Mayli Jamol, u qarzimidi tuxum kerak emas. Sen sassiq qo'ling ushlaganingni endi olib berma, olib ket. Tashlaylik. Do'stlar, qo'lim sassiqmi man? Kommentga yozinglar-da. Bashani qo'yaqsan qidan keri. Ting los kezan. Chichib qo'yadi do'stlar, karlash u. Mana bu yerdan ovqat olaylik. Qornim och qolib ketdi. Bo'ldi. Bu nima edi? Mana ko'rsa kerak. Xo'p, do'stlar, mayli, men ishimni qo'ysam yonma-yo. Mayli. Bo'ldi do'stlar. Mayli deb bosamizda do'stlar. Farqi yo'q, shunday tursin do'stlar. Endi boshidan. D D D. Xo'p, mayli. Bundaymi? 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 Do'stlar, nima qilayman? Tinchgina maniki emas, maniki. Ana endi shunday. Boshqacha turay qilmoqchi edim, do'stlar. Podval bosdim yaqinga. Mayli. Bu Jekil qishloqqa ko'chishiga ham yaxshi bo'ldi, do'stlar. Yaxshi arzon narxga sotib oldim bu. Nima edi bu? Ha, qayiq. O'zi mer ahmoq mashinada qilib qo'yibdi. Mer, kirsam bo'ladimi? Hoy, kiraver. Assalomu alaykum, janob mer. Sizga bitta gap aytib ketaman. Xullas, ha, Jamol xotini bilan yuribman. Bo'lmasa uylantirib qo'y, xotinsiz yuribman. Jamol xotinini nima qilasan? Iflos o'ldirib qo'yaman, tez pulingni chiqar. Yaramas. Jamol meni og'aynim bo'lgan. Xotini bilan yurasan. Tez pullaringni chiqar, iflos maraz. Mana bu pullar muncha kambag'alsan. Temirdan ko'proq olaylik, sotaman. 10 tasan bo'la. Iflos. Tur yo'qol. O'lmasga yashaysan, necha marta turganman. Mayli. Agar buni hech kimga aytayotgan bo'lsang, bilasan-a. Mana shu mushtum qorningga kirib ketib, energiyangdan chiqadi. Eshigini sindirib tashlayman hozir. Aytmang. Yo'q, sindirmang. Qachon? Yo'q. Ma, sasiq eshiging ko'timga tiqamanmi? Rahmat. Rahmdor o'g'ri. U meni er o'g'ri. Men Jamol uchun qasos oldim, do'stlar. O'zingiz nima kerak edi? Men o'g'ri boyman, do'stlar. Kommentga yozib ketinglar. Mayli, do'stlar, shomon bo'libdi. Mayli, soat 5 bo'ldi. Birdaniga vaqt tez o'tayotgan bo'lgan. Mana, do'stlar. Televizorim. Uyimga bitta televizor olib kelishim kerak. Xo'p, do'stlar, mayli, ishim qilib Laki luku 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 daki deki taki taki duku tuku tuku duku taki teki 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 taki teki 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 taki teki teki taki. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Men Minecraft adminiman. Qarzim to'laymadim, to'lamading-ku. Aka, baqirmasdan. Yo'q, baqiraman, o'lib qolaman baqirmasam. Xo'p, mayli, aka, to'layman. Kartaga tashlaydi. To'la. Xo'p, mayli. Do'stlar, tashlaylik mana shu isqirtlan kartasiga. Tayyor qo'ydim. Xo'p, do'stlar, endi what the fuck, kech bo'ldi, uxlab olaman. Tongni otdi va nihoyat tezroq yugurishim kerak. Jamolga nima aytaman? Jamol qani endi? Jamol, Jamol, to'xta. Jamol. Jamol, chop merni yoniga bor edi. Bor merni yoniga. Jamol, yur ketdik merni yoniga. Yur ketdik. Yur ketdik. Jamol, xotining tuzla. Xotining o'ylamaysan. Ajrashdim, короче. Nima? Jamol, ahmoqsan bo'pki. Nima deding? Yo'q, bo'lmasa. Ke? Ke, qurbing yetsa. Poliz ekib qo'yadi. What the fuck, nima bu? Polizda chala ekib qo'yishgan. Ketdi, Jamol. Yo'q, men bormayman. Ajrashdim dedim, ajrashaman. U bilan. Mayli, zo'rsa o'zi bilan. Xo'p, mayli. Xullas, Jamol xotini bilan ajrashdi, do'stlar. Chunki mer bilan yurganini men aytib berdim. U esa ko'tarolmay, xotinini yomon yaxshi ko'rardi. Mayli, do'stlar, bugungi videomiz shundan iborat edi. Yana video chiqishini xohlasanglar, like, obuna esinglardan chiqmasin. Hammaga xayr, bolalar. Sizlar bilan Swix Gamer bo'ldim.